Her mahsulotdan hammasini o'z joyiga jo'natinglar. Xo'p, kutaman javob. Mumkinmi? Bormisan, jongina? Sog'intirib yubording-ku. Sog'intirib yashagim kelar. Bormanda shu ishlaringga. Azizim. Menga bergan va'dalaringiz esizdami? Qaysi biri? Shunchalik ko'p va'da berganmanki, eslolmayman. O'ldiraman. Filmni bilasiz-a? Ha. Menga uy bermoqchi edingiz. Xotiningiz nomidagi uyni. Uymi? Xotin qurib juda bir yepchil chiqib oladi. Hech nimani ushlatmaydi. Mayli, jon, sen xavotir olma. Imkon bo'ldi deguncha uy seniki. Imkon bo'lguncha qarib qolsam-chi? Keyin boshqasini topib olasizmi? Ko'z ostimga olib qo'yganim bor. Kim ekan u megachun? Bilib qo'yaylik-chi. Dugonangda kim bo'ladi? Barnomi? Uni nima qilasiz? Qarib shart ketib part qolgan bo'lsa, eri uraverganidan sog' joyi ham qolmagandir. O'rgildim dedingizdan. Baribir. Baribir chiroyli juvonda. Ha. Bilasizmi nima? Uni urish qiyin. U qaysar. Qolaversa, avkash eriga itdek sodiq. Sizga qaramaydi ham. Sen shunaqa o'ylaysan. Bu aniq. Uni qo'yningizga osonlikcha ololmaysiz. Undan ko'ra o'zingizni charchatmay meni ko'nglingizga oling. Jon, hali ko'rasan. Uni ham o'zimniki qilaman. Senga ham, unga ham qurbim yetadi. Ko'ramiz. Sakrayman deb boshingizni yormang tag'in.